Bittan sana bilesler mi? Moskvaliler, Ruslar. Nimaga it boqishadi? Nimaga it boqishadi? O'sha rus xotin shu joyda yig'lavorgan. Shunaqangi yig'lavorganki biz ota-onamizni. Are you listening? Damn. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun dam olish kunim. Shundan foydalangan holda chiroyli joyga boramiz. Ko'pchilik so'raydi. Moskva faqat Moskva City yoki bo'lmasa Kremlni ko'rganmiz deyishadi. Boshqalar ham bormi? Degan savollar tug'iladi. Shuning uchun men sizlarni bugun chiroyli joyga boraman. Xudo xohlasa birgalikda ko'ramiz. Keldik. Hoz yo'ldaman. Kelishingizcha gaplashib ketamiz. Ko'pchilik mendan so'raydi. Abdulvosit birinchi o'qigan kitobing qanaqa bo'lgan? Yoki bo'lmasa qanaqa kitoblar o'qigansiz? Sir qiziq savolda. Xullas, men kitob o'qiganman. Birinchi o'qiganim elektroniy variant bo'lgan. Elektroniy varianti shu kitobning nomi Vavilonning eng boy odami bo'lgan. Mana shu kitobni o'qiganman. To'g'risi aytaman, tushunmaganman boshida. Keyin audiosini eshitganman, tushunib qolganman. Audiosi ham bor. Zo'r kitob. Undan keyin keling shuna har birta videoda qanaqa kitoblar o'qiganim va ularni gapirib beraman. Xullas, shunaqa zo'r kitobda misol uchun birinchi Babilonning eng boy odamini o'qish kerak, shu Babilonning eng boy odami. Undan keyin Said Murod Davlatovning Dengiya pul va men degan kitobi bor. O'sha kitobni o'qish kerak. Birinchi qismi bor, o'zbekchasi ham bor, ruschasi ham bor. Ikkinchi qismini faqat ruschasi bor. Mana e'tibor bergan bo'lsalaring, mana shu nima desam bo'ladi, Sputnik orqali ochiladigan boshqariladigan garochi. Sputnikdan ochiladi, Sputnikdan yopiladi. Buni qiziq tarafi ham borki, xullas bunga haydaydigan bo'lsalaring, ma'lum bir masofa beriladida sizga. Bormoqchi bo'lgan adresingizni belgilaysizda, keyin bular ko'rsatgan joyga qo'yib ketmasanglar, chuchuqga aylanaveradi, pulga ketaveradi. Do'stlar, yetib keldimman. Ko'rsataman. Mana shu tarafda, qarangchi, mana shu tarafda to'g'risi. To'g'risi, buni aytaman. Ko'pchilik ko'rmaydi buni, shuning uchun yashirinib qolgan-da bu. Bu joyda qisqacha tanishtirib yotaman. Qaranglar. Bu joyda ertalab kechki payt insonlar uydan chiqishadi, trenirovka qilishadi. Keyin ko'pchilik bu yerda baliq ham tutishadi. Lekin ko'rmaganman hali baliq tutishganini. Tutib olishganini. Sovuq. Vay, yetib keldim o'rtoqlar, yetib keldim. Hozirlar ko'rsam yaxshiroq qilib. Va do'stlar, mana yetib keldik. Mana shunaqa joylar, mana shunaqa yo'llardan ketishadi-da. O'tirib olib, baliq qarmoqlarni tashlab qo'yishadi, baliq tutishadi. To'g'risi aytaman, hali ko'rmaganman men birortasi baliq tutishganini. Lekin o'tirishadi lekin. Shunaqa gaplar. Oyana ko'p joylari bor. Bilsanglar, O'zbekistonda ko'pincha hayvonlar insonlar tomonidan boqiladi-yu. Bu yerda insonlar tomonidan boqiladi, lekin bu yerda erkak boqishadi, erkak. Juda ham zo'r o'rdaklar bor. Juda ham zo'rda. Voh, ko'rib turganingizlar. Bitta misol sizlarga. Shu dam kunlarim yuguraman. Boshqa payt men vaqtim bo'lmaydi to'g'risi. Sizlarni bilmadimmi? Moskvada sovuq. Quyoshdan chiqsangiz sovuq, quyoshga chiqsangiz issiq. Tushunib bo'lmaydi bu havoni. Voh. Ota ham o'tiribdilar. Ko'rdinglarmi? Hozir oldilar yuboramiz ketdik.
Doğrusu kulakla ne olsun intikam gelir. İşte bilir ya bir kapı gelmem bile. Can yapla. İtçen koreler itvetçe. İtleyem kopince. Ya da adamlardan kopaynalarda. Oh, ortalı. Şuna kadar joy. Doğrusu uzun kol bu ya. Çömürüş mümkün mü işadı? Eğer çömürüş kimdir çömürüş diyen bulsa şu telefon kılıç adı yap getirdi. O orta rakı da kemede oturup balık tutuş yaptı. Taza havada hullas şuna yapılar. Ben de joyum vardı. Şu hiç kim oturmuyordu doğrusu hiç kim oturmuyordu. Uzun, ben şu joydici, doğrusu ben. Kaç an kesen şu joy boş bula dedi, bilmiyorum ben ge boş at bu işken mi? Şu ot kekile ben tamamlama, bakı bu seyem şu otta otarı bir kitabı okuyayım ben doğrusu, her şuna kadar. Karıç şuna kadar gepler, doktayla. Bay yaramasları. Kullas, şuna kadar ortalı. Bana bir çoğu zor de. Zor de lan. İçte tole nasıl var. Tabi ki bana kırgız işimi de orta olam. Bana kırgız işimi de. Hey cüdeye ama joy. Joy. Orta ola. Bana bir çoğu da koruyla. Kullas. Bolalar oyun yok iken. Yani zor de. Kaçsı durduğum gibi bora diyorum bu sizden. Allah'ı da birinci orunda. Şu doğum için. Bolalar o'yinga ochib qo'yishadi. Sizlarga menga yoqadigan joyni yana bitta ko'rsataman. Zo'r-da. Shu yerga kelib hamma joyni ko'rsataman bular. Vay, o'rtoqlar. Mana shu joyda ko'ringlar. Hamma joy ko'rinadi, to'g'ri. O, mana cho'miladigan bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilasizlar. Mabodo keladigan bo'lsanglar. O, mana bu yerdan ko'ringlar. Tola vot, trenirovka, ayollar. Bitta narsani bilasizlarmi? Moskvaliklar yoki masalan ruslar nimaga it boqishadi? Nimaga it boqishadi? Bu narsa nima? Doğrusu bu juda naqa hazır bo'lmaydi, naqa prikolni bo'lmaydi, lekin jiddiyroq masalada bu. Nimaga it boqishadi, kuchuk boqishadi? Bitta aka bor-da, Olim aka, ismlari Olim. Olim aka menga aytib berdilar. Xullas, ular dostavka Lerovada ishlaydi. Shunaqa degan dedilarki, endi dostavkada ishlaydiganlar nima bo'ladi? Shunchaki obed qilishga qandaydir vaqtlari ham bo'lmaydi. Shuning uchun bo'lgan bo'sh bo'lgan momentda shu shaurmani, somsani olib obed qilib qolishadi. To'g'risi, men ham ishlayman. Bo'sh bo'lgan kunlarda o'sha yerga chiqaman men ham. Biror kun qanaqa ish bo'lishini ko'rsatib beraman sizlarga. Xullas, o'sha obedga to'xtalishgan bir yoshi katta rus xotin shu endi yiqilib qolganda, o'tirib qolgan, yiqilib qolgan. Xo'p, mana shu o'tirib qolgan rus kampirini shu Olim aka bilan guruschik deylari borib turgizib qo'yganlar. O'sha rus xotin shu joyda yig'lab olgan. Bunaqangi yig'lab olganki, tushuntirgan. Xafa bo'lmanglar. Men yig'layotgan bo'lsa, xursandchiligimdan. Mana ham sizlarga o'xshagan o'g'lim, qizlarim. Lekin bir oyda bir marta xabar olishdi. Boshqa paytlar bilan yashadi. Chunki men o'zimni hayotimda bitta kuchuk kabi degan gap bor. Ruslar kerak bo'lsa bizga O'zbekiston, musulmon xalqiga havas qiladi. Chunki ular qariganda ular tushunib yetadi. Bizda shunaqaki qariganda
Nabrut bizde shunaqangi mehribon bo'lamiz, ota-onamizga o'z vaqtida qadrlay yetishimiz kerak. O'rtoqlar, bugungi kichkina videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar yoqqan bo'lsa, yoqmagan bo'lsa, kommentariyada va izohda qoldirishlar mumkin. Yoqsa yoqdi, yoqmasa yoqmadi. Keyingi boradigan joyimizni aniqlab bersanglar, qo'ldan kelgancha xudo xolasa sizlar uchun o'sha joyga borib video beraman. Xudo xolasa sog' bo'lasizlar.